Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ma'ruzamiz mavzusi: bolalarda parodont kasalliklarining obyektiv klinik tekshirish usullari, funksional tekshirish usullari. Parodont tishini o'rab turgan genetik va funksional umumilikka ega bo'lgan to'qimalar majmuasini birlashtiradi. Periodont, alveolar suyak, mirk, tish ildizi sementi. To'qimalarning bu kompleksi jag'ning suyaklaridagi tishning ishonchli o'rnatilishini ta'minlaydi. Bolalarda parodont kasalligi keng tarqalgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, bolalarning 80%da parodont kasalligi bor. Ular tabiatda yallig'lanish, tabiatda distrofik va neoplastik bo'lishi mumkin. Parodont kasalliklarining eng katta guruhi yallig'lanishdir. Gingivit, periodontit. Ular barcha parodont kasalliklarining 94-96%ini tashkil qiladi. Gingivit kataral yoki gipertrofik shish shakli va parodont bir xil sababchi omilga ega. Bu kasallikning o'zaro bog'liq ikkita shakli. Gingivit bilan yallig'lanish jarayoni faqat mulk bilan chegaralanadi. Yallig'lanishning boshqa parodont to'qimalarga tarqalishi, periodont, endosement, alveolar suyak, parodontitning rivojlanishiga olib keladi. Bolalikda gingivitning tarqalishi 80%, parodontit 3-5%. Ko'pincha parodont kasallik 9-10 yoshda aniqlanadi. Parodont to'qima kasalliklarining diagnostikasi quyidagi bosqichlardan iborat: anamnez, tishlarning holatini obyektiv tekshirish, parodont to'qimalar, og'iz shilliq qavati, rentgen tekshiruvi. Anamnezni qabul qilishda bemorning shikoyatlariga e'tibor berish kerak. Milkdan qon ketishi, konfiguratsiyasining o'zgarishi, yomon hid va hokazolar. Bolalar parodont kasallik bilan og'rigan shifokorning alohida e'tiborni ichki organlar kasalliklarining borligiga qaratish kerak. Chunki yoshlarda parodont to'qimalar kasalliklari ularning og'iz bo'shlig'ida namoyon bo'lishi yoki ular tomonidan qo'zg'atilishi yoki murakkablashishi mumkin. Parodont kasalliklarini aniqlashda quyidagilarni e'tiborga olish zarur: tizimli kasalliklarning mavjudligi, qon tizimi kasalliklari, diabet, ayniqsa birinchi toifa, shamollash, yuqumli va virusli kasalliklarning mavjudligi, ularning davomiyligi, allergik reaksiyalar, irsiy kasalliklar, balog'at davridagi gormonal kasalliklar, parodont to'qimalarda o'zgarishlarni keltirib chiqaradigan dorilarni qo'llash, bunday ma'lumotlarni to'plash gingivit va parodontitning erta shakllarini, ayniqsa genetik, irsiy kasalliklarda parodont kasalliklarini tayyorgarlikdan oldingi va pubertat davrida tashxislashda muhim rol o'ynaydi. Parodont kasalliklar uchun mahalliy xavf omillarini aniqlash ham bir xil muhim vazifadir. Mulk usti va mulk osti toshlari, tishlarning tiqilib qolishi va g'ayritabiiy joylashuvi, okklyuziya buzilishi, kalta, lab va til yuganchasi, og'iz orqali nafas olish, tishning toj va ildiz kariyesi, past sifatli plomba va ortodontik asboblar. Shu munosabat bilan parodont to'qimalarning holatini baholash uchun ularning holatini tavsiflovchi klinik va laboratoriya tadqiqot usullaridan foydalanish kerak. Klinikada parodont holatini aniqlash va baholash quyidagilarni o'z ichiga oladi: mulkni tekshirish, rangi, hajmi, konfiguratsiyasi, biriktirma darajasi, parodont cho'ntagining borligi va aniqlanishi, uning tarkibining tabiati, tishlarning harakatchanlik darajasini aniqlash. Patologik jarayonda furkatsiyaning ishtirok etish darajasini aniqlash, og'iz gigiyenik darajasi, rentgen tekshiruvi. Mulkni tekshirish. Anatomik jihatdan mulk bir necha qismlarga bo'linadi. Tish bilan chegaralanmagan yoki bog'lanmagan mulk chuqurchasini hosil qiladi. Uning chuqurligi taxminan 1 mm. Undan keyin mulkning qirg'oq qismi keladi. U qo'shimcha mulkka o'tadi. Tish mulkka biriktiruvchi to'qima yordamida biriktiriladi. U tishga aylana yo'nalishda qo'shni va og'iz egachali epiteliga aylanadi. Yoshlarda parodont to'qimalar hali shakllanmaganida mulk arxitekturasida o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Ular tishlar pozitsiyasi, trema va diastemalarning mavjudligi yoki yo'qligi bilan bog'liq. Sog'lom mulk tishga sement, emal bo'g'imi sathidan mahkam o'rnashadi. Tishlar orasidagi so'rg'ichlar tishlar orasidagi bo'shliqni to'ldiradi.
malignin gepirmeyesi ve şişi gingivitinin asosiy klinik korsatkışıdır. Şunun için dişten malignin kan ketişi aynıqsa onu tekşirgende yaşlarda bu kasallikmeyi muhim diagnostik tekşiru xüsablanadı. Malignin geçesini tekşirgende kan ketse yalıqlanış hadiseleri anıqlanadı. Tishlarning yaqin joylashishini aniqlash usullari tishlarning qattiq holati har qanday anomal okkluziya va jag'ning neytral sifati bilan sodir bo'lishi mumkin. Bu tishlar parodontning yetishmovchiligi va strukturaviy yetishmovchiligidan tashqari reografik tarzda o'rnatilgan qon aylanishining yetarli emasligi tishlarning qattiq holati odatda okkluzion notekisligi bilan birlashtiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.